мамма искатта болып кетип, мамма мусып чыгып, куда нишан деп болып. Мен сізге бүгін жазғандым. А, шунақа жазып тұрасыз сен, иллажы жоқ, апа. Жаман жазып. Қой сіз, жақсы жазбаймын ғой. Жақсы жазып тұрған еді, жоқмыйды да? O'zbekistonga borasizmi? Ha, bugun kechib qol, sahar turib qarab o'qiyman, O'zbekistonga ketyapman. Gulzir ketgan ekan, men ham orqasidan ketyapman endi. O'zbekistonga, O'zbekiston havo yo'llariga. Jasmina vitamin topas, bian. Привет, привет. Asalcham o'zimni. Qo'ysiz. Akoyga. Sochim qurimayapti. Uy, fenda ham, qo'lda ham, qo'shni mahallada ham qurimayapti. Ovqat qildingizmi? Endi qilyapman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, o'zingizmi? Qo'shni mahalladagilar yaxshimi? Uydagilar mol, qo'y, eshak hammasi joyidami? Tug'ib oldimi? Osh pishdim, osh qilganim yo'q, Muhammad aka, sho'rva qilyapman, sho'rva. Yelgirapa ko't ekansiz, siz vabshe om ekansiz. Men sizdan juda ham qattiq xafaman. Chistishiy tugagan, haligi tugab ketgan om ekansiz. Men kecha sizga iltimos qilib haydab yuborgan insan ko'tga o'xshab ko't ishini qildingiz. Так что endi men sizni haydab yuboraman, Yelgirapa, xafa bo'lmang. I gruppadan ham quvg'in qilaman. Ой, Гүлзірхан, рахмат, Өзбекстаннан көп подарка жөнатмейң өте қымат, дүгіна жан. Салам, қалейсіз, яңшы, рахмат. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Гүлзірхан, қинам мен, мегабайт түгіп қолады, подарка көп ом мен. Апа, неге? Иғладыз, мен ма? Мен иғлайма, жіліпсіз. Салам, қалайсыз, яхшы, рахмат, өзіштізім. Привет, гостя, не позовешь? Султан, че будешь делать у меня гости? Член свой вонючий будешь пихать? Нет, гости не позову. Wi-Fi воропа, дита. Wi-Fi дихте отклинь, Узбекистан, Москва, Маздгона, Джон. Москва не Сочи. Салам, апа, салам, Узбекистан. O'zbekiston sog'indingizmi, opa? Yo'q. Faqat Moskvani ham sog'indim. Piterni sog'indim. O'zbekistonni ham sog'inaman. O'zbekistonga borganlar qaytaram kelib qopman deb o'tiribdi. O'zbekistonda ko'rdim, yig'ladi. Qo'toqni Instagramda ko'rdim, yig'ladi. Qo'toqni yemaysizmi? Qo'toqni yemaysiz. Ichidan to'qiming, om xotin. Jasmina, хочу видеть. Ну, видеть хочешь, вот добрую, добрый пиши, 5000 рублей встреча. Не шанте, блядь. Инстаграмда видеолар чыкты. Бүгін зор видео чыкады. Аз видео снимать хламан. Жаным е, дейді, ой, қой. Aka zo'rsiz. Ha, Husinim, yaxshi rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Tuzumisiz? Siktirib yuribsizmi? Singiljon. Da serios. Opa, sho'rva pishdimi? Yo'q, dobri ichib o'tiravering, alkash. Bugun hech kimni sikmaysizmi endi, dobri? Bugun sikish yo'qmi? Pichoqlab yotish, shunaqa odobli bo'lib qolarkansiz, omlar kelsa yoningizga, to'ba. Sikaman deydi, ha? Chaqiring bo'lmasa, chopillating. Odobli, aqlli, tizzakash, erkak bo'lib qolarkansiz. Pastlarga tushib kurtkalarni kiyib kutib olib, hozir keladi deydi. Tizzachi qizlar ansambli bo'lib ketdiz, to'ba. Как вас найти в Instagram? Jasmina 999. Man vaqt nega mana cho'rnida man. Ajab bo'pti vaqt aka. Admin beringsam, adminlarim bor. Cho'chog'imni tizzalab yuraman dedingiz-ku? Osha omni qayda varish kerak edi, sirasi.
Sizni Amin turup ketyapti dedi. Ha turup ketyapti sorup keting. Qaqa ur ölkem qoy paymıyor dep tel mojna niyet gözalxon tel nilzi ha. Krasavisya dedi. Endi abba aytadı çornidan törge vaqtiga bitta moto bilan açsa boladı endi. Hayat qiyin. Man vaqtaga vaqtiga bitta moto ko'raylik keyin ochilasiz çornidan. Chiroyli bo'l. Toss right kelasiz tez super opaga. Qaysi o'ynashdi? Zip. Yo jenskani ochmagan futbolchi. Vaqtaga. Какой женский профиль, эй? А, да, не, женский профиль, по-элегану. Добрый лад, по-элегану. Что надо? Стоп, лад. Боже, лад, по-элегану. Хоздер, сызы, гули. Вот, гузлал, деган, профиль из горб, добрый. Блядь, пиндрачи, приятный кафман, ты вот этот шекли. Эй, да, багерман, черненько хуйз. Потому что, мне, кайта, бог, кайта, варь, хорохом, ты сам, вон, мне, кигар, кушам, Bir güzel kamp oladı dedi. Şu an geçer ne kıldız mı? Sabah bası bu. Hadi bak kamp Bunu koyayım kimdir sonra da hala? Kim sıkı yapsın? Hiç kimse. Kim tizdele yapsın diye yaşken. Hiç kimse tizdele yanım. Kim kim geçecek istiqi yapsın hazır bir zaman. Kimga qo'shimizga chiqsam, o'tirgan ekan, o'shanga profilni berib turib so'ragan chiqsam, yozdim, nima gapman, cho'ning qo'yib. Hamma tizza menikida. Tizzalab yuraveraymi, o'qing. Jinni somsa yaxshi ko'radik, yo. Paltolar kiyib, har bir tizza menikida o'tirib ko'rmaydi. Hamma tizzalayman. Hamma tizzachilar to'plab erkak qilyapti. Billa borardik. Vaqtaka kecha to'p yutib o'rganishdi. To'p dey. Klub bo'ladi nafsingda. Oching. Texnik bor. Texnik endi bo'ldi. Men bo'ldimmi? Hozir mana o'ynab turibdi. Mana. Agar dedi. Turchog'ingizni boshqa amda ko'rib qolsam dedi. Tomir bilan saunaga borganda yurib olaman. Qaytib saunada bunday qilmaymiz dedi. Vay bilmen. Oching 5 karani uchiraman hozir. Qanday ochaman hozir? Yo'q, qanday tiqib qo'ydingiz mana shunda ochasiz. Uni efirga chiqarib kirish kerak. Man siz do'stim deb yurgandim. Men ham sizni akam deb yurgandim. Qarasam boqqillatib, bo'lmoq deb chiqarib qo'ydim. Men sizdan qizlar ansambliga yangi qo'shilganman. Vaqtida qayta Dinarichka, qadaysan, jimisan, Dinar, ishlar yaxshimi? Gulzir, salom sanga. Gulzir, bechara, axir, xavotiromang eritkasdan anaqa og'riyapti kechkalab boshlaiahvolda sizga erkib